bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. Barchaga assalomu alaykum. Siz 7-kanal dasturini tomosha qilyapsiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisya va like tugmasini bosib qo'ying. Bugungi mavzuimiz 2021-yilda omadli bo'ladigan 4 ta burç vakillari bo'ladi. Astrologlarning ta'kidlashicha, sigir yili qiyin bo'lishi mumkin. Ammo burjning 4 ta belgisi 2021-yilda albatta omadli bo'ladi, deydi astrologlar. Shunday qilib, kelgusi yil qo'y burji o'z karyerasida katta yutuqlarga erishadi. Bahorga qadar ular o'sib boradigan martaba yo'lini boshlashlari kerak. Bu esa daromadni oshirishga va yaqinlaringiz bilan munosabatlarni yaxshilashga olib keladi. Astrologlar egizaklar burji 2021-yil bahorda haqiqiy muhabbat bilan uchrashishini taxmin qilishmoqda. Sigir yili ularni jiddiy munosabatlarga tayyorlaydi. Bu albatta omadga olib kelishi mumkin. Moliyaviy masalada tarozilarga omad kulib boqadi. Ushbu belgi vakillari o'zlarining mehnatlari bilan mashhur bo'lganligi sababli ushbu sifatni yuqori baholaydigan sigir yili haqiqiy pul yomg'irini berishi mumkin. Ko'pgina muammolarni hal qilishda sigir yili o'qotar burjiga yordam beradi. Taxminan 2021-yil apreldan boshlab ular to'satdan quvonchli voqealarni boshdan kechirishadi. Shu bilan bugungi videorolikimiz tugadi. Keyingi videorolikalarda ko'rishguncha xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.